Superliga bellashuvlari tur sayin o'zining qizg'in pallasiga kirib boryapti. Kuchlilar safidagi ushbu kurashga jiddiy qo'shilgan Andijon jamoasini bu safar Qizilqumga qarshi muhim o'yin kutmoqda. G'alabaga ishongan futbolchilarimizdan faqat g'alaba kutamiz va bu yo'lda siz ishqibozlar futbolchilarimizni qo'llab-quvvatlang. Barcha muxlislarni 22 may kuni Farg'onadagi Istiqlol stadionida soat 19:30 da boshlanadigan Andijon Qizilqum uchrashuviga taklif qilamiz. Uchrashuv uchun chiptalarni Andijon va Farg'onadagi stadion kassalaridan xarid qilishingiz mumkin.